Assalomu alaykum aziz qadrdonlar. Assalomu alaykum izguliklar istab yashayotganlar. Yurtimizda bayram shukuhi allaqachon kezib yuribdi. Va bu degani tadoriklar ham boshlab yuborildi degani menimcha to'g'rim Boburxo'ja. Juda ham to'g'ri aytingiz. Bizning xalqimiz ozodalikni yaxshi ko'radigan, pokizalik ortidan baraka kelishiga ishonadigan xalq. Albatta, chunki ozodagarchilik bor joyda rizq, roz, baraka, yaxshiliklar bo'lishiga barchamiz ishonamiz va menimcha bu fakt ham. Juda ham to'g'ri. Yurtimizda 16, 17, 18 mart kunlari Navroz shodiyonalari arafasida umumxalq hashari bo'lib o'tdi. Unda faol ishtirok etgan yurtdoshlarimizni tan jonlari sog' bo'lishiga chin yurakdan tilakdoshmiz. Bilasizmi Boburxo'ja, bobo dehqonlarimiz singari yerga egilib, ko'chatlar ekkan, daraxtlar o'tkazgan har bir yurtdoshimizga minnatdorchilik bildiramiz. Siz bor ekansiz, bizning yurtimiz go'zal, O'zbekistonimiz gullab yashnayveradi. Aziz yurtdoshlar, demak, shu fursatlarda bugungi mavzuyimizni e'lon qilamiz. Demak, bizning bugungi mavzuyimiz hashar elga yarashar deya nom olgan. Va bilasizmi Boburxo'ja, bu yilgi hashar obod va fayzli mahalla yurt ko'rki shiori ostida o'tkazildi. Bu ham ayniqsa yurtimizda mahallalarga, vatan ichra kichik vatan bo'lgan mahallalarga qaratilayotgan bir o'ziga xos e'tibordan darak bersa kerak. Juda ham to'g'ri aytingiz. Shu fursatlarda studiyamizga tashrif buyurgan barcha qadrli mehmonlarimizga assalomu alaykum deymiz. Aziz yurtdoshlar, mavzuga doir sizda ham fikrlar bo'lsa, biz jonli efirdamiz, Telegram botimizga SMS'laringizni yo'llash imkoniyatiga egasiz. Aynan bugungi ko'rsatuvimizga biz mahalla faollarini, mahalla raislarini va hasharda faol ishtirok etgan yurtdoshlarimizni studiyamizga jalb etganmiz. Assalomu alaykum barchangizni xush ko'rdik va hozir ko'pchilik yurtdoshlarimiz boshlovchilarni oldida qanday bir detallar turibdi, qanday bir ko'chatlar bor degan savollar tug'ilishi aniq. Bu haqida albatta batafsil ma'lumot berib o'tamiz. Keling, eng avvalo mahalla raislariga so'z navbatini beradigan bo'lsak, assalomu alaykum xonimlardan boshlasak. Sayyora opa, xush kelibsiz. Xushvaqt bo'linglar, assalomu alaykum. Yaqinlashayotgan bayramlar muborak. Rahmat, rahmat o'zingizlarga ham. Men Toshkent shahar Chilonzor tumani, Katta Chilonzor 3 mahallasi raisi Sayyora Mamirova bo'laman. Mana shu hashar haqida gap boshladinglar, juda ham chiroyli hasharlarimiz boshlandi. Mana hashar elga yarashar deb bizda kecha shanba, yakshanba, bugun ham hattoki davom etdi. Hamma o'zi ko'ngildan chiqib qatnashishdi mana shu hashardada odamlar, fuqarolarimiz. Biz qandaydir bir sayropa chorlovlar bo'ldimi hasharga? Bir e'lon qilganingizda qanday bir e'tibor qaratilindi mahalladoshlaringiz orasida? Biz o'sha ichki telegrammiz bor, o'shanga yozamiz. U bular undan oldinroq bizdan daraxt so'ra boshlashdi o'zi. Daraxt kesa bormi, biz daraxt ekmoqchimiz uyimizni oldiga deb aytdim-ku, mana xudo xolsa boshlanadi 16-dan. Hammaga daraxt o'sha so'raganlarga berdik. Bu endi boshlanishi. 200 ga yaqin daraxt ekdik, olma daraxti, o'rik daraxti, yana boshqa manzarali daraxt ko'chatlarini ekdik. Hokimimiz aytganlaridek, 3 yillik yaxshi ko'chatlarni beramiz dedilar. Haqiqatda o'shunaqa daraxtlarni berdilar, juda ham chiroyli daraxtlar, ko'chatlar. Bularni 3 yillik ko'chat bu qaysi qanday ko'chatlar ekan? Bular bilasizmi, tomirlari ham baquvvat bo'ladi, tanalari ham baquvvat bo'ladi. Mana shularni ekdik, o'zlari qirqib tayyor qilib bergan ekanlar. O'shalarning hammasini o'zimiz fuqarolar bilan shunaqangi bir tashkil bo'lib ketdiki, fuqarolar o'tib ketayotgan, ishga ketayotgan fuqarolar ham qo'shilib, o'zining hissasini qo'shishga harakat qildi. Hasharda faol ishtirok etgan Katta Chilonzor 3 mahallasi fuqarolariga, demak, tashakkurlarimizni e'lon qilamiz va tez orada yasharib borayotgan Katta Chilonzor 3 mavzesidan ham chiroyli bir lavhalarni bizga tomosha qilayotgan yurtdoshlarimizga taqdim qilishga va'da beramiz. Ayni lahzalardagi taqdim esa bu reklama. Ko'ramiz. Azizlar, siz nima deysiz? Talk show'imiz davom etadi. Bugungi mavzuyimiz hashar elga yarashar deya nomlanadi. Va biz aynan yurtimiz mahallalarda qanday bir ko'tarinki kayfiyatda hashar o'tgani haqida so'rab surishtirishda davom etamiz. Marhamat. Ayni lahzalarda Xontopi mahalla raisi ham studiyamizga tashrif buyurganlar. Shuhrat aka, assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar hammanglar.
Ben Chilonzor tumani Qon to'pi mahalla raisiman, Ahmad Ali Ushqurat. Dar haqiqat xalqimizda bir gap bor. Moziyga qaytib ish ko'rmoq xayrlidir deyiladi. Ozgina pastroq ushlaysiz mikrofoningizni. Moziyga qaytib ish ko'rmoq xayrlidir deb aytiladi xalqimizda. Haqiqatan agar tarixga nazar tashlaydigan bo'lsak, juda qadimdan bizani o'lkamizda bahor faslida juda katta hasharlar uyushtirilgan. Yoshu qari keksalar ana shu hasharlarda ishtirok etib, turli xil ko'chatlarni ekishda bosh bo'lishgan. Bizani mahallamizda ham Qonto mahallamizda da kuni kecha shu katta hashar bo'lib o'tdi. Avvalo boshida shu keksalarimizni duosidan boshlab 100 dan ortiq ko'chatlar ekildi mahallamizda. Yoshu qarilar hammasi baravar birgalikda ishtirok etib bu hasharda juda katta faollik bilan qanday ko'chatlar ekildi xayrli aka? Manzarali ko'chatlar eng asosiysi olma ko'chatlarini ekdik. Mahallaga, ko'chalarga, mahallamizda juda katta o'zgarishlar amalga oshirildi. Rahmat kattakon. Marhamat xayrli aka. Assalomu alaykum. Sizni tomosha qilayotgan ko'rsatuv berilib, bu nima ekan, Navro'zda nima qilishgan ekan bu xalqimizga deganda, avvalambor prezidentimizni tashabbuslari bilan bu yashil makonni kuchaytirish, ko'proq yashil daraxtlar ekish. Kim avvalambor birinchilardan bizani Chilonzor hokimimizga ilk qadamlarni qo'ydilar. Mingdan ortiq shu Buxoro o'ziga 54 ming ko'chat olib kelib tarqatish 55 ta mahallaga bizga ettilar. Har qalay, mana hashar davomida shu o'g'itlar ham solindimi ekilish jarayonida? Albatta, albatta. Bunga har bir bizga mana buni birinchi yil emas, 2-3 yildan bir shu ish qilib kelyapmiz. Bultur o'zida bizga mana Shartongi mahallasining o'zida 1000 dan ortiq daraxt ekdim. Ko'chat, mevali daraxt, gullar archalam ekildi. Hokimiyatim tarafimizdan yetkazildi, keyin tadbirkorlar, keyin uy egalariga o'zi tushuntirdik, mana ekologiyani tozalashini hisobini olgan tushuntirganimizda o'zligan ish qog'oz bo'lib, shu daraxt eksak bir foyda bo'ladi. Keyin buni savobi ham katta. Shu ko'chaga ekilganlar, u ne to'lga xonadon ichiga, yo'llarga, katta yo'llarga o'ziga ham ekildi mevali daraxtlar. O'tgan odam shu mevasini yesin, hatto ko'zi to'q bo'ladi. Go'shlarni ham degan maqsadda, ko'zi to'q bo'lgan maqsadda. Mana o'zimiz Shartongi mahallam o'zida bu yil mana hozir birinchi bahor o'zida mana 150 ta daraxt manzarali katalpa degani, keyin yana akatsiya, pavloniya manzarali, keyin olma daraxtini ekdik, mevali. Hozir to'g'risi daraxt beraman deganlar ham ko'p tadbirkorlar ham chiqyapti. Joy masalasi sal chatoq bo'lib qoldi, endi to'l bo'ldi, xudo xolasi bu yil yaxshi. Yonimizda milliy gvardiya bor. Milli gvardiya bazamizda barak topsin. Bir anaqadan yoqadan bosh chiqarib daraxtlik tumani kecha yerlarni chopib o'zligi chora qilib ozgina videolar ham bor edi, sal kech qoldik. Bir ko'rsatganingizda o'zingizlarning havosingizga keladi. Qanaqa ahvolda biz manzarani olib keldik. Bir chiroyli odamlar havas qiladigan bo'ldi. Qanday ediyu, qanday bo'ldi? Qandoq edi, qandoq bo'ldi. Endi xudo xolasi qalb bu qalb gullaganda akatsiya daraxtlarni, bu gullaganini o'zida odam havas keladigan daraxt. Keyin mana mevali daraxt. O'zimda ham mana shu Dilband ko'chamizga yo'l chetiga har xil gullardan, dast toni gullarni ham ekdik. Toni gullarni. Endi ularni parvarish qilish masalasi nima bo'ladi? Shu masalasi mana Xon Topi Mangyon mahalla bo'ladilar. O, bir kilometr nariyoqdan o'ris mozori ichida kanal o'tgan. Shu kanaldan suv chiqarib keldik. O'zimiz mehnat bilan. Taxminan qancha masofasi kilometrda? 1 kilometrdan ortiq. 1 kilometrdan ortiq. 1 kilometrdan ortiq. Qana suvda latola bor, yaxshi oq va suvni kilanib chaqirdik, ular ham barak topsin, ular ham aruvlarni tozalasin, eski qolib ketgan aruvlarni hammasini hozir. Demak, katta hashar ishlari. Katta, juda katta hashar qildik. Bu odam havas keladigan. Endi menga bitta iltimos bo'ladi, bu yoshlarga, qarilarga bu shu mehnatimizni qadriga yetsin. Yoshlarga to'g'ri, ota-onalar yoshlarga qo'liga pul beradi. Men aytaman, qon och qoyatdim deb o'ylaysizda, oldin o'tirib yeyish kerak ovqatni. Semchiga oladi, mehnat qilgan bizni qo'limiz bilan olamiz uni.
Uşak mısırını taşıp gidiyordu, suyunu içip baklaskesini taşıp gidiyordu. Keçikinde mektebile gelip çıkıp şu narsalarını doğrusu için duruyoruz. Şimdi şu otonlarla gelip yetemiz ki uyudan çıkıyorken de bolenge pul veriyorken de bolem. Aşkına bor. Utirip içken suyunu. Vakat işine özüge yararsa medeniyet bor. Bu yürüp gidip hamiyon iflas kılıp edildi ki toza joy kat. Tozalagan joy emas. Kir qilmagan joy toza turadi. Yashang. Yashang. Ajoyib. Biz har kuni tozalaymiz. Mana o'zimiz ham ko'chamni yo'l bo'yida tozalab chiqaman. Yarim soatdan o'tmaydi, bir 15 minut orqada yana xuddi shuni. Yo bolalar o'tib ketadi, yo bilasiz, yo sigaretni tashab ketadi. Endi o'shani bir sar madaniyatli insonlarga shu narsani yetkazib borsak, shahrimiz ancha obod bo'ladi. Xayrli aka, aynan 3 kun davomida o'tkazilgan hashardan bizni O'zbekiston yoshlari ham faol ishtirok etishdi va siz aytayotgan nomaqbul ishlarni umuman ko'radigan bo'lsa oldini oladigan darajada shijoatli yoshlar O'zbekistonda unib o'sayapti deb bemalol ayta olamiz. Fikrlar uchun sizga rahmat. Ayni lahzalarda Tojiboy aka, nuroniylar rais ham sizyamizda ishtirok etayaptilar. Xush kelibsiz. Xushvaqt bo'linglar. Avvalo assalomu alaykum. Mana bizdan tomosha qilayotgan teletomoshabin do'stlarimiz. Men bilaman, hamma Toshkentimizda, endi shahrimizda olsak, hamma mahallalarda kecha, o'tgan kuni, bugun, hatto bugun ham hasharlar bo'ldi. Bizda ham mana kuni kecha hasharimiz bo'ldi. Juda katta ishlar qilindi. Mana bu yerda raislarimiz ko'p gaplarni gapirishyapti. Endi bizda ham shu narsalar hammasi bo'ldi. Endi bizani tuman o'zi yangi tuman, yangi hayot degan tuman. O'zi chiroyli tuman bo'yapti o'zi. Juda ham chiroyli. O'zi nomi, o'zi hamma yosh qilib qurilishlar shunaqa chiroyli bo'lgan. Bolalarning o'sha o'ynaydigan joylari, dam oladigan joylari hammasi chiroyli ko'rkam bo'lgan. Endi kecha mana mashi hasharda hamma yig'ilib, biz endi nuroniylar endi duo berdik endi biz endi qo'limizni azgina tegizib qo'ygan bo'lsa endi o'sha azgina o'sha ketmonlarga qolganini yoshlar qildi bu ishlarni. Domni davom ettirdingiz, to'g'rimi? Yoshlar hammasi u yoqdan bu yoqdan oqib kelib, o'sha domlardan chiqib, hammasi bosh qo'shib, lekin shunaqangi domni orasida endi juda katta joy, shuda bir bog' yaratildi. O'zi boradi, xalij oilaga o'z davlatimizni o'zana qilib beruvdi. Hamma narsalar nima desa bo'ladi, so'ri qilib berishgan edi. Shularga tokli ekildi. Kecha endi o'sha bitta bog'ni o'ziga 100tadan oshu nov tok ekildi. Yozgacha chiroyli bo'lib qolar ekan deb xudo xolasa. Endi avvalgi yil ham o'zi bo'lgan tokli ekilgan edi. Endi sekin-sekin katta bo'ldi. Bu yil yana shunaqa bo'ldi, chiroyli gullar ekildi. Daraxtlar ekildi. Hamma narsalar mana ekilib chiroyli bo'lib, mana hozir do'stimiz aytgandek yoshlarimiz ham qo'shilib mana shuni ko'ryapti yoshlarimiz ham. Yoshlarimiz ham bu mehnatlarni ko'ryapti. Shoyatki men aytamanki, bu ham bir tarbiyaviy sohasi ham bor bu narsani. Mana shuncha mehnat qilinmoqda shu daraxtlarni sindirib ketmaslik, shoxlarini sindirib ketmaslik. Kelajakda shu biz uchun emas, bizdan keyin sizlar uchun shular. Aynan biz kanalimiz, ijodiy guruhimiz bilan birgalikda hashar uyushtirilayotgan mahallalarga ko'rsatuv olish jarayonida borganimizda u yerda yoshlar faollik ila o'zlarini mahallalarini obod qilishga hissa qo'shayotganlarini ko'rib, to'g'risi bag'ri dilimiz ochildi. Aynan hashar o'tkazishdan ko'zlangan asosiy maqsad mahallalar, aholi turar joylari, xiyobonlar, istirohat bog'lari, ziyoratgohlar va qabristonlar va boshqa joylarni obodonlashtirishdan iborat bo'ldi. Bundan tashqari shu kuni aholining ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamiga moddiy yordam ham ko'rsatildi. Mana moddiy yordam ham ko'rsatilgan. Demak, hashar har jihatdan manfaatli bo'lgan xalqimizga. Shundaymi? Rahmat deymiz Tojiboy aka. Endi ekologik partiyadan deputatlarimiz ham tashrif buyurgan. Ismoil aka, assalomu alaykum, xush ko'rdik sizni ham. Ala bora, assalomu alaykum. Hurmatli mahalladoshlar deb murojaat qilmoqchiman. Mana qarang, hozir bir akamiz to'g'ri gapirdilar. Bu azaldan kelgan urf-odatlarimiz, ota-bobolarimizdan qolgan hashar degan so'z, bu ulug' so'z. Demak, mana hozir yurtboshimiz ham qancha harakat qilib O'zbekistonimizda Toshkent shahrida yashil belbog' tashkil qilish, ekologik demak shunaqa bog'lar yaratish. Mana kechagina ham agar eshitgan bo'lsalar, yangi Toshkent, ekologik Toshkent, yangi Toshkent deb e'lon qilinyapti. Bu ham katta bir davlatimiz tomonidan, yurtboshimiz tomonidan bo'lgan bir e'tibor. Men hozir bitta narsa aytmoqchimanki, mana hozir bilamiz Toshkentda nima ko'p domlar ko'p, domlarning orasida mana ko'chatlar ekyapmiz. Lekin bitta narsa, men ekologik partiya deputati sifatida aytmoqchimanki, endi daraxtni ham ekishdan oldin mutaxassis bilan
maslahat qilish kerak, chunki u daraxt ertaga katta bo'lgandan keyin ertaga mashina o'tishi bor, skori bo'lmish yoki boshqa xalaqit beradimi yo'qmi? O'sha tomonni ham bir o'ylab ko'rishimiz kerak. Oldidagi daraxtlarga xalaqit bermaydimi, to'g'rimi o'sishiga? Qiladimi keyin va undan tashqari hamma misol uchun domlada men bir taklif berdim. Men o'zim ham o'g'lim mana shu domda yashaydi. Bilasizlar, hozir shunaqa bir yangi innovatsion o'simliklar o'stirish yo'li chiqqan qulupnay deyiliga. Mana men hozir olib keldim. Shu nimaga balkonga uzun qilib qulupnay ekdik. Shunaqa hozir qulupnaylar bor. Izrail texnologiyasi bilan yil davomida hosil beradi. Faraz qiling. Mazasichi Ismoil aka. Mazas gap bo'lishi mumkin emas. Buni faraz qiling. Navarayiz har kuni ertalab o'sha balkonda ayvondan, shipri endi pishib turayotgan shunda qulupnayni olib yeyish qanaqa bir mazalik, to'g'rimi? Men hozir mana ertalab o'sha Xashardan kelyotgandim. Mening qizim o'sha Chilonzor tumani 9-mavzda turadi. Bir otaxon mana shu otaxonimizga o'xshagan navarasi bilan daraxt ekibotdi. Sekin bordim. U otaxonni gapini eshitdim, shunaqa bir xursand bo'lib ketdim. Navarasiga o'rgatyapti-da. Mana shuni ekkasan, men 4 ta daraxt ekibotdi. Shu katta bo'lgandan keyin meni eslab yurasan deyapti. Mana shu bilasanmi dedi. Men bu dunyoda balkim qayerdir ketaman sen. Men bilmaysan qachon lekin shu daraxt katta bo'lgandan keyin shu daraxtni mana bobom ekkandi birgalikda ekkanmiz. Katta bo'lganda shu daraxtni quchoqlagin dedi. Daraxtni quchoqlaganda meni quchoqlagandek bo'lasan deb men shunaqa haligi to'lqinlanib ketdim. Shunaqa hozirgacha hali sizga aytib berdim. Mana qarang, bu ham bir endi hozir yangi so'z bor, motivatsiya degan. Endi men bu ibrat, bu odob, bu demak, bu nima deydi haligi bu insonni bir qanaqadir bir nima tarbiya ahamiyatli. Men dadam rahmatli o'sha SSR davrida endi to'g'ri paytda qayerda jumrak suv ochiq qolib ketsa yugurib borib etardi. Bor, o'chirib qo'y suvni, yopib qo'y derdi. Men hozir 60 ga kiratgan bo'lsam, haligacha men qatadir vodoprovod suvi ochilib qolsa yugurib borib yopaman. Demak, menda o'zi miyamda qolganda shunaqa narsa hali motivatsiyani bolalarimizga, navarangizga o'rgatib borishimiz kerakdi. Va undan tashqari mana shu hozirgi mana Xashar katta-katta nafaqat Toshkent shahri, mana Oqqirg'on tumanimizda ham chekka-chekka qishloqda juda katta kem qamrovli ishlar olib borilyapti. Mana ekologik partiya rahbarimiz o'tiribdi shu yerda, hali o'zlari yetadi. Har bitta daraxt bu bilasizmi, bir inson uchun bir katta bir nima zavq shavq beradigan narsada. Chunki mana noyabr oyida men Ukrainaga kechirasiz, nimaga borib keldim, Qrimga. Yaltada bo'ldim, Sochidan, Yevpatoriya boshqa davlat shaharlarida bo'ldim. U yerda ekilgan daraxtlarni ko'rib shunaqa havosim keldi. Xudo xolasiga men niyat qildimki, Toshkentimiz ham xudo xolasiga, umuman O'zbekistonimiz mana shunaqa yashil makonga aylan. Biz hozir mana yig'ilishda keldik, bir institutlarga bordik, yuridik institutga borsak ekologik to'g'risida mavzu bo'ldi, lekin auditoriyaga kirsak bironta bir o'simlik yo'q, bir qanaqadir tuvaklarga ekish kerak-ku. Misol uchun mana sizning studiyangizda ham menimcha, mani fikrimda, xudo xolasa keyingi safar kelganimizda mana shu tuvaklarda chiroyli o'simliklar o'sib turishiga bir tilakdoshimiz. Yaxshi, ajoyib taklif. Inobatga olamiz albatta. Bu nima, kislorod ishlab chiqaradi. To'g'ri, to'g'ri. Bu mani fikrim, bu endi biz endi xabar bo'lmaylar yana. Yo'q, yo'q. Men bu taklifni nafaqat Ismoil aka, bizda yana bitta taklif bor. O'sha qulupnaylaringizdan berasiz studiyamizga ham. Pajalosta, internetga kirsanglar, internetga kirsanglar, hammasi bor. Qayerda olish kerak, qayerda ko'chat qilish kerak? Marhamat, agar har bitta fuqaro o'zini uyida mana shu qulupnay, nafaqat qulupnay, boshqa o'simliklar ham bor. Mana hozir dodamiz ham aytib beradilar, o'zlari nimasi bor. Demak, biz oldiga qarab harakat qilishimiz kerak. Mana misol uchun, hammamiz bilamiz, ayollar idish tovog'ini bunaqa bir machalkalarda yuvadi, to'g'rimi? Bu kimikat hammasi. Men taklif beryapman, mana bilasizlar, kim qishloqda yashagan bo'lsa, machalkalar o'sib turadi. Tabiiy narsa. O'shani men hozir targ'ib qilyapmanki, o'shanaqa machalkalarda chiroyli hozir nimalar chiqqan innovatsion loyihalar, men o'zim shu loyihaga hozir bosh bo'lib turibman. Ana shunaqa narsalarga, ekologik toza mahsulotlarga o'tishimiz kerak. Rahmat aytaman. Tashqariga sekund. Mana bilasizlar, mana shaharda hovlilarda daraxt ekyapti. Mana hozir yetti mevali daraxt. Uni qanday biz zarar kunandalarda saqlab qolishimiz kerak. Kimyoviy preparatlar umuman mumkin emas. Biz shunaqa biologik entomofaglar ishlab chiqaryapmiz.
Oz altın koz degen faydalı haşaratımız var. Şimdi latta da asp koysak şıra çöyede daraklıge. Üç gün içinde şu darakını tazalıp koyadı şırada. Üç gün içinde tazalıp koyadı. Bana şuna kadar inovasyonu numaralarımız var. İnternetine merhabat. O şey bizge burada müracaat koysak. Bana şu layıkhengiz hakkıda hem bir kursa tokulsak menimce arzıydı. Doğru mu? Manfaatliyi bo'ladi halkımız için. Rahmat İsmail. Rahmat aytamiz. Aynı damda bizni kuzatayotgan yurttaşlarımızdan juda ham ko'plab mavzu borasa fikirler yetib kelmoqda telegram botimizga. Ulardan birini o'qib eshitirishga harakat qilaman. Assalomu alaykum. Juda ham chiroyli, kerakli mavzu tanlabsizlar. Ko'chamizni farishtalari joni sog' bo'lsin. Shahar, qishloqlar ko'rkam, go'zal, tozaligini saramjon sarishta qilayotgan barcha hasharchilarga mingdan ming rahmat. Qayerda tozalik bo'lsa, o'sha joyda quti baraka faiz bo'ladi. Kirib kelayotgan Navroza olam bilan barcha yurtdoshlarimizni tabriklayman deb ashaddiy muhlisingiz Jamila opa Chirchiqdan SMS taqdim etdi. Kattakon rahmat deymiz Jamila opaga chindan ham bizni ashaddiy muhlisamiz. Har ko'rsatuvimizga imkon qadar fikr mulohazalarini yozishga harakat qiladilar. Endi Qo'shchinor mahallasidan ham faollar tashrif buyurishgan. Assalomu alaykum Rana opa, xush ko'rdik. Assalomu alaykum. Qanday ishlar olib borildi mahallangizda? Nima yangiliklar bor? Yangilik shunday iboratki, bizda ham bir 34 ta ko'p qavatli bino, uylar mavjud bo'lib, 3 kun mobaynida mana bugun ham hozir kelayotganimda ham hashar davom etyapti. Bo'sh turgan uylarni yon tomonlariga 50 tipdan ortiq archa daraxti ekdik. Archa. Archa ekdik, kislorodda. Buni ham mutaxassis bilan maslahatlashgan holda. Juda to'g'ri ish qilibsiz. Har bitta tomorqasi borlarga ko'chat berib, o'zlariga o'zligiga biriktirib qo'ydik. Demak, bular sug'arishini ham boshqa li solib qolmaslik uchun qo'rqmaslik, parvarishiga o'zlari javob beradi. Endi bu hashardan men juda ham o'zim ham bir qanaqadir ko'taringki ruhda 3 kundan beri qanaqadir kayfiyatim yaxshi-da. Ko'rmagan qo'shnilaringizni ko'rib oldingizmi? Ko'rmagan qo'sh ertirab tursam soat 6:30 o'sha og'zini yopib hozir o'zi kunlari ayniqsa bu bo'yotganligi hasharlar ham maqsadga muvofiq deb o'ylayman. Ko'rsam kelinlar chiqib kelyotgan bo'ladi. Hali yosh bolalarchi, yosh bolalar uxlamasdan ular ham chiqib kelyotgan bo'ladi. Ota-onalari daraxt ekyapti deb bolalari suv quyyapti. Demak, bu ham bitta motivatsiya. Bu ham bitta tarbiya. Tarbiya o'rganamiz. Demak, bular mana shu narsalarni asrashga, avaylashga hozirdan o'rganib keladi. O'shaning uchun men yana boshqa mevali daraxtlar ham ekdik. Uy atroflaridagi latok, arg'larimiz bordi, ular tozalandi. Bu borada kompaniyamiz bor. Kompaniyamiz juda ko'p bizga yordam berdi. Ya'ni ishchilari bilan o'sha o'zining qirqadigan asboblari bilan bizga ko'p yordam berdi. Ish quroling soz bo'lsa, mashaqqatning ish quroling soz bo'lsa, hamma oyog'ing nima deydi? Zo'r bo'ladi. Chiroyli bo'ladi. Chiroyli bo'ladi. Rahmat Rano opa fikrlaringiz uchun. Aynan bugungi ko'rsatuvimizga Madina qarang, turli tuman va bu har bitta ish quroli juda ham ko'p yillik tarixiga ega bo'lgan sizamiz ish qurollarini to'ldirgan mehmonimiz borlar. Keling, qarshi bo'lmasangiz ularga so'z navbatini taqdim etamiz. Ba'zilarini men birinchi marta ko'rayapman, to'g'risini aytsam. Va mana bu ish qurolni esa o'zlari kashf qilgan ekanlar. Buni tilini faqat o'zlari tushunadilar. Shuning uchun ko'rdingiz, hattoki menga ham quloq solmayapti. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum, xush ko'rdik. Mikrofonga yaqinroq gapirasiz. Keling, marhamat, keling, albatta keling. Bu sizni ish qurollaringizni yolg'izatib qo'yishingiz ham o'zi umuman olganda noto'g'ri. Noto'g'ri xafa bo'lishyapti. Tushib ketyapti, ko'rdingizmi? Mikrofonga yaqinroq gapirasiz, maqsadim ekan. Assalomu alaykum, azizlar, O'zbekiston xalqiga kep kelayotgan Navro'zi olam, hayitlarimni chin ko'ngildan tabriklashga shu yerda o'tirganlar nomidan ruxsat etganlar. Men otim Olimbek Maqsudbek. Men bog'bonman. Men bog'bonlikni buvamizdan, tog'alarimizdan o'rganganman. 6 ta o'qituvchida 15 yil mashq qilganman. 6 ta ustoz ko'rgan ekanlar. Qoyil. Endi uyimizda 100 dan ko'p o'simliklar bor. Endi ular o'sibotdi, shulardan arzimaganini olib kelib ko'rsatamiz degan niyatda olib keldik. Endi qarang, doda. Boburxo'ja, buni siz o'zingiz yasadingiz, deb aytayaptilar. Mana bu pichoqni, payvon pichog'i. Keling ko'rsatamiz. Mana payvon pichog'i. Boburxo'ja, ko'rsatasizmi? Payvon pichog'i. Keling, doda, menga bering. Payvon pichog'i. Bu pichoq bitta ekzemplyar O'zbekiston bo'yicha 30 yildan beri, 40 yildan beri ishlatamiz. Bu yerda yana boshqa pichoqlar bor. Mana bu ham payvon pichog'i.
Bu payvan bıçağı. Bir yılda yakşı babam 30-40 gram bulsa, minte köçet ulaş şart. Bir günde. Bir günde. Bir günde. Bana bu yerde yine, bana mağın bir kalın, yok aç. Öyleydi ki bu nemadı. Bu payvan kıladırken bıçağladan biri. Bunu domlamıza mı işletken bize mi işletiyor? Bu bıçak mı? Bıçak. Payvan bıçağı. Yongonu payvan kıladırken bıçak. Özümüzde işlep topulurken, bana mağın bir de yongonu var. Oylab topilgan bir yılda iki madde hosil beradi. İki madde hosil bir yıldan keyin hosil beradigan yong'oq. Mana shu yong'oq ko'chat. Mana yong'oq shu bugun hozir men qazib olib keldim uydan. Bu ko'chatlarimizdan bor. Qanday nav bu? Bir yılda iki madde hosil beradi. Bir yılda iki madde hosil beradigan antiqa yong'oq deyiladi. O'rchasiga ideal. Bu ko'chatlardan bor. Xohlagan odamga beramiz. Xohlovchilar bor. Bo'yi bir qarish bo'lsa, ildizi ikki qarish bo'ladi. Ko'chat ekishdan oldin halol odam bo'lish kerak. Halol odam bo'lsa, undan keyin hammasini yaxshilab kovlash kerak. Bir xillab shunday kovlaydiki, bayi bilan bay bo'lmasligi kerak. Kuzda kovlanadi, bahorda kovlanadi. Biz mana bu mana qarang. Buni bo'yi bir qarish bo'lsa, ildizi ikki qarish. Ham o'zilgan yana. Haqiqatda. İki yeşarını kazış cüda kıyın. İki yeşarını. Şu an için biz adamlara aldamaçlığı için bir yeşerlik koçatı veririz. Halal bursa o işin güvendik. Bana şu koçat, kança da hosil kırdı? Bir yıldan gün hosil kırdı. Bana şu küçük koçatı? Bana şu koçat bir yıldan gün hosil verirdi. İki madde yürüye hosil verirdi. Birinci hosil kaysı masumdu? Yerden çıkmadıkken de hosil verirdi. Ondan ki bir ay ötken de ki yana gülüydü. Yana gullaydı. Yana gullaydı, onun için salmaylara buladı. Bitti şu, başta 18'de geçen hasıl verildi. Bunu antika yonga değil, Özbekistan'da oylar topilgan. Ben domlaman bulurken kısalarını koş geldi. Demek bu payvantlaş orkali payda bulgen? Yok, bu payvantlama bu yonga'dan çıkanı. Yonga'dan çıkanı? Yonga'dan. Antika yonga'nın payvantlaş için, Manbey'de opkiyemiz, bana bu yerde yonga'larımız var. Bana, Manbey'de yonga'larımız var. Bunu, bana. Estalikka berib ketaman hammalarga menda. Bu Amerikadan keltirilgan qora yong'oq. Qora yong'oq. Qora yong'oq. Bu qora yong'oq. Bu pishgan holati shumi yo bu ekiladigan holatimi bu? Bu pishgan holati. Bu pishgan holatimi? Pishgan holati. Buni postini olib, biz bulardan yod ishlatib chiqazamiz. Amerikada, Kanadada betta bitta men topganman qanday qilib yod olishini. Bultur bolalarimiz sal bu kasal bo'lgandan keyin televizyondan batıralı geldiler, korset verdim, kana kılıp yonga alışını amaçından. Yot alınmışını. Yot alınmışını. Kanada'da, Amerika'da bizde bundan yot alınmıştı. Bunu güde küşlü, alergiye gem doğru. Kalasayla hemenle istelikle veremem. Albatta, faydalanırız. Fidayi, ben Fidayiler köçesi, Taşkın Şahı, Murabat köçesi, 44. Uyuda duramam. Yaşın, yaşın. Ot, buradan taşkarı. Mana men bu yong'oq. Ya'ni aytmoqchilar ki, bunda yong'oqlarning tigi serot. Kimga kerak bo'lsa beraman deyaptilar. Ochiq qo'l bilan taqdim etaman deyaptilar. Yashu terdik, hammasini esdalikka berdim. Qoyil, qoyil. Ko'rib turgan odamlar meni tanigan bo'lsa kerak. Haqiqiy shunday. O'ylayman. Mana mana shu yong'oq, mana mana shu yong'oqni mevasi. Yomon emas, ko'ring. Mag'zi yopishqoq emasmi? Ba'zi yong'oqlarni nima deydi? Chaqqasizu yopishib qolgan bo'ladi. Yo'q, bu juda ham yaxshi. Bu juda ham yaxshi. Yaxshi ajraladi, demak. Oq yong'oq bo'lsa, ichisan, pichiroq, pichiroq. Yangi oq oq yong'oq bor, mamlakatda ishlatilyapti bo'ydi. Badani oppoq. Bu but-but xolisi chaqib ko'rsataman. Bo'ldi. Endi buni mana mamuni otini tikanay daraxti deyiladi. Qarang. Bu yo'q bo'lib ketayotgan O'zbekistonda tikanay daraxti. Uni otini maklura deyiladi. Maklura 50'den aşkından ki adam da bana mamı yöye ağrıyı başlaydı, cüdeyem ağrıydı. Şunu çöpasılar, oradan kaynayken, surunu soğutulurken de yuvladı. Hani bu pişir abukam, bunda o kağıt da böyledi bu. Şunda çoğumlusu hiç kaçı doğru mıydı? Bu cüdeyem internet karısı maklura diken darak bana maşı meyvası böyledi. Tikene daraktı. Bu cüdeyem şifa var. İtalya'da, Kafkaz'da, Kafkaz'da satı oturuşat bozarlıdır. Biz biler miyiz hamasını? Maksudun ki bu köçetler hakkında ham kıskaçı malumat bir butsengiz. Bana bu köçetler, bunun adını Kerepiva deydi. Gerçi Özbekçesi Gazan'da otu. Gazan'da otu. Biz bunu göçlüğü de karam şorba kılıp üç madde içemiz. Her günü pişirip üç gün içiladı. Haladini koyulmuydu, üç gün pişirip içiladı. Bunu alakıda pişirildi. Karam şorbanı alakıda pişirildi.
Bunu suvunu mali davet kızıp karam şorba koşup içkenden kigin hiç kim grip kasalı bomiydi. Grip kasalı. Kıçıtkı boşu. Orçası krepi ve deyiler. Gazan davet. Peki kışladı ku deyim akçılar. Bu kotta buganda kışladı. Ha. Bana. Mana qo'l ishlagi hech qitmaydi hozir. Haqiqatan ham yoshlik. Rahmat, rahmat. Mana manbeda. Mana manbeda. Chistotel degan badan tozalagich. Buni to'g'risida professor Agapov yozganlar. Men ularni kitobini menga berishgan. Olgan biz 220 million odam ichida bittasi menga tekkan 5000 ta ekzemplyardan. Agapov shunday yozganlarki, buni qanday ko'paytirish yozmaganlar. Bu kitobni men tamomladim. Kamchiliklarini. Nimalarga foydali chistotel? Bu juda ko'p narsaga foydali. Rakka ham ishlatiladi, rak kasalligida ham ishlatiladi. Saratonga hatto. Saraton kasali, o'zbekcha saraton deyiladi. Keyin bu yerda nima deydi? Mana opa u bu bo'ladigan bo'lsa ham ketadi. Doğları? Doğru, ketadi. Juda ham shifobaxsh bo'lsa ham. Bunda qirqiladi, katta bo'lgandan keyin. Katta bo'lib bunda qirqilsa, sarvomassa chiqadi. Şunda şunda sürüledi bu oldu şu bunun. Ekzeme, ekzeme ketedi. Maşından ekzeme ketedi. Bunu yakşılı pişiriş gereği ortalı. Yakşılı. Bunu salıp bunu da evladı. Bunu gülleşke koyuş gereği bas. Tekiden bunda kırkılsın suyu madde çıkardı. Yut kokşayın. Bunu sürüledi. Sürgenden gün daha 3 günde tüzeledi. Demek ki yaralar ki mal ham bularken? 3 günde tüzeledi. Muhimi doğru parvarış kılış gerek. Doğru parvarış kılış. Bana manbeydeyen piçağla var. Bana man piçağlanı karayın. Bula hamması payvanda işletiladık ama. Payvan, dünya boyunca 200 kıl payvan var. Biz iki tasını yine oylap topkamız. Yani 202 kıl payvan var. Bizi hammayla mihmanga çakıramız. Rahmat, kumatli malumatlarınız için teşekkür ederiz. Bizi uyda 100 kıldan köp osimliler var. Mastu Bey'e karayın, bizi Tomoşa kılıyatken yurttaşlarımız 18. Mart, hatta ki seneler geçecek ham anıq beri yaptılar. Saat 18.00'dan keyin kursatı uylarda yongo hakkında gapirdiler ki şu insan uylarını, malumatlarını yana bir kere tekrarlasınlar da yaptılar. Murabot, Toshkent Şahar, Murabot Tumanı. Fidoyilar ko'chasi 44-uy, Olimbek Maqsud Bey manotim. Mani ko'p respublikalarda, Yevropalarda ham tanishadi. Rahmat, sog' bo'ling. Hammalarga bayramlar muborak. Rahmat. Marhamat, joyingizga kelib. Rahmat aytamiz. Mana bu yerda, mana bu yerda, mana marhamat. Mana mana shu yerda, mana mana shu yerda yaxshilab nech kunda qaysi urush chiqishi bizni 45-50 yillik mehnat sarfimiz qilganmiz buni. 50-50. Maqsud Bey aka keling, mana shu 40-50 yillik mehnatingizni biz boshlovchilar albatta bizni tomosha qilayotgan yurtdoshlarimizga e'lon qilib beramiz. Mana bu yerda o'rik yozilgan 90 kundan 100 kungacha, yong'oq 45 kundan 50 kungacha, bodom 45 kundan 60 kungacha, behi 60-70 kungacha, shaftoli 90-100 kun ichida unib chiqishlari haqida ma'lumotlar keltirilgan. Xizmatlaringizga rozi bo'lasiz. Juda ham kerakli bo'lgan ma'lumotlar. Rahmat. Haqiqatan ham bizga kerakli bo'lgan. Maqsudan aka, rahmat. Sovg'ani taqdim etdilar. Qarang. Joylarga o'tkazib qo'yasiz Mo'g'ulxo'ja. Bo'l. Urug'lar chiqmaydi. Oddiy valcha 240 kunda chiqadi. 1 avgust bog'bonlar bayrami. 1 avgust. Rahmat, rahmat. Rahmat aytaman. Rahmat. Salomat bo'linglar. Rahmat. Maqsudan aka, qanday savollar bo'lsa, men savollarga javob berishga tayyorman. Dashu rayonlarga borsa, borib leksiya o'qib beraman. Istadi uchun. Xo'p bo'ladi. Salomat bo'linglar hamma. Kelayotgan bayramlar yana bir marta muborak bo'lsin. Rahmat. Tashakkur aytamiz. Sizga ham bayram muborak bo'lsin. Boburxo'ja bitta gap aytib bo'lay. Fidoyilar ko'chasida haqiqiy fidoyilar yashashadi. Istiqomat qiladi. Mana bu yerda 200 kun haqida gap ketdi. Namatak ham 180 kundan 200 kungacha unib chiqar ekan. Azizlar, bizni ayni fursatlarda reklama undan so'ng esa yana dasturimizda davom etamiz. Marhamat. Siz nima deysiz, talk show'umuz davom etadi. Bugungi mavzuyimiz hashar elga yarashar deb nom olgan. Biz esa ekologik partiyadan tashrif buyurgan mutaxassislardan fikr olishda davom etamiz. Marhamat, Shukrat aka, xush ko'rdik sizni. Assalomu alaykum. Men Qo'qirg'on tumani ekologiya partiyasining rahbari Yusuf Shukrat akangiz bo'laman. Mana hozirgi o'tayotgan sizni majlis ko'rsatuvida hashar elga yarashar degan ko'rsatuvimizda bugun hozir hamma joyda mana shu 16-chi, 17-chi, 18-chi mart kunlari hamma joyda mana shu tumanimizda yoki boshqa joylarda hamma joyda hashar uyushtirilgan. Hasharda bir avvalambor tozalik, tozalikdan keyin mana yangi ko'chat ekish ishlari olib borilyapti.
Mesela şimdi uzumuzda tuman bu içi aytadigan bo'lsam, men Oqqo'rg'on tumani bo'yicha aytadigan bo'lsam, hozir 621 ming mana shu bahor oyida ekiladigan ko'chatdan 3100 tasi hozirgi kunda ekib bo'lindi. Yana bundan keyin hali ortig'i bilan ko'chatlarni yana ekishni davom etyapti. Fermer xo'jaliklarida, dalalarda, dalalarning chekalarida ochiq maydonda hammasiga mana shu manzarali meval daraxtlarni ekib, mana shu ko'kartirish hozirgi mana shunaqa vaqtlar bo'lgan. Ekkanlarimizni qurib qolgan yoshlarimizni ko'p joylarda targ'ibotchilarni olib boradigan bo'lsak, mana mahalla raislari ham aytib o'tdi, mana shu yoshlar tarafidan hali nima dedi, bu ko'chatlarimiz nega shu ekiladi-yu qurib qolyapti deb. Hozirgi kunda hamma bir qarichi yergacha tashkilotlarga, mana shu bo'lim rahbarlariga, mahallalarga joylar ko'rsatilib beryapti, ular egalik huquqini olib turib, o'sha ko'chatlarni ko'kartirishgacha uni yaxshi hosildor narsa ko'chat yetishtirishga harakat qilishyapti. Biz endi ekologik mana shu 2019 yil ekologiya partiya tashkil topgan bo'lsa, targ'ibot ishlarimizda birinchi navbatda yoshlar, maktablar, maktab o'quvchilari, maktabgacha bo'lgan ta'lim tarbiyalarida ekologiya nima ekanligini, biz qanday nafas olib, qanday chiqarishimiz kerak, biz kelajakda, biz kelajak uchun javobgarmiz shiori ostida farzandlarimizni o'qitirib boryapmiz. Kelajakda bizning farzandlarimiz ham mana shu qilinayotgan ko'chatlarimizni ehtiyot qilib, ehtiyotkorona munosabatda bo'lishi, atrofga bu maishiy chiqindilarni ko'chaga tashlab ketmaslik, hammasi tushunchaga ega bo'lib boryapti. Kelajakda bizning farzandlarimiz ham nima deydi, juda bir chiroyli yashil makonimizni yanada bardavom etishga hissa qo'shdi, to'liq ishonaman. Rahmat Shuhrat aka, aslini olganda ekologik madaniyat ham juda muhim hisoblanadi. Maqsudun aka, bitta qo'shimcha aytmoqchi edim. Bu Ismoil aka, bir daqiqa. Bu har oy bardavom bo'lishimiz kerakda. Albatta, yaxshi taklif. Yil davomida shu ishlarni olib borish. Rahmat. Maqsudun aka, bizni kuzatib turgan muxlislarimizdan biri Jahongir aka, yanglishmasam ismlari. Men Maqsud akaning uylarida bo'lganman, hovlilarda ham, mahallalarda ham yo'q o'simlikning o'zi yo'q. Salomat bo'lsinlar, umrlar uzoq bo'lsin. Aeroport xodimlari nomidan katta salom debdilar. O'qib berdik, muhtaram muxlis. Endi esa mana yoshlarimiz tashrif buyurishgan. Qani ularni suhbatga chorlasak, hasharda ishtirok etishdimi? Marhamat. O'zingizni tanishtirib o'tasizlar. Assalomu alaykum. Ismim Diyora Baykulova, Chirchiq davlat pedagogika universiteti turizm fakulteti 2-chi bosqich talabasiman. Bilamizki, yurtimizda 3 kun mobaynida hashar bo'lmoqda. 16 mart kuni Zangiota tumanidagi Taskin bolalar xospisida xayriya hashari bo'lib o'tdi. O'sha yerda o'zim ham ishtirok etdim. Ekologiya partiya a'zolari, ekologiya partiya fraksiya rahbarlari bilan birgalikda bir necha o'nlab, ya'ni yuzlab mevali ko'cha daraxtlari ekildi. Ekish mobaynida nafaqat talabalar, o'sha partiya a'zolari, fraksiya rahbarlari o'zi ham boshchiligida, hattoki o'sha yerda davolanayotgan yosh bolachalar ham ishtirok etishdi. Eng quvonarlisi shuki, ularni ko'rib siz ularni kasal deb o'ylamaysiz, ularni xuddi sopa-soq yosh bolachalardek xursand, ya'ni ular o'sha xonalarda ichkarida o'tirishadi, zerikishadi. U yerda yuzlab, o'nlab odamlar bordi, ular xursand bo'lib qo'shilishdi, o'ynashdi, hatto daraxtlar ham ekib, ularga ismlar ham qo'yishdi. Nazarimda bunaqa tadbirlarni juda ham ko'p o'tkazishimiz kerak. Nimaga deganda, o'sha kichkina murg'aq yosh bolalarga shunaqa motivatsiya beradigan, ularni ko'nglini ko'taradigan, holidan hol so'raydigan ahvolidan insonlar bo'lib, ularni ko'proq nima deydi, borib ko'rib, ularni xursand qilishimiz kerak deb o'ylayman. Mana shu mehnat jarayonida mening nazarimda ular shu 1 soat kam, 2 soat kam o'zlarining xastaliklarini unutishgan. Albatta, o'sha mehnat ularga bir qandaydir kuch bergan, quvvat bergan. Mening nazarimda bunday xayrli ishlar bardavom bo'lishi kerak. Rahmat fikrlaringiz uchun. Marhamat. Yozuvchilar uyushmasidan mehmonlarimiz yoshlarni taklif etganmiz. Ular o'tkazilgan hashar uchun qalam tebratib, she'rlar yozishgan. Aha. Eshitamiz, Miriqib. Marhamat. Assalomu alaykum hammaga. Yurtimizga mana yaqinda Navruz bayrami kirib kelmoqda va o'zi bahor fasli, bu shukronalik fasli. Shu o'rinda bahor haqidagi shukronalik she'rimni o'qib bermoqchiman. Marhamat, eshitamiz. Go'zallikka burkandi olam. Muruvvatin sochdi tabiat. Izhorlarin aytar har odam yuraklarda bir ezgu niyat. Bahorga yetishdik, ming shukr. Sozsiz qoldi bar muzliklar, chechaklarning qiyoqlarida.
bir-biriga mehr so'zdilar, qaldirg'ochlar dudoqlarida. Bahorga yetishdik, ming shukr. Hayqiraman, borliqqa jo'shib, quvonaman yurakdan yonib, raqs tushib kuylaydi qo'shiq. Qizg'aldoqlar qirda maqtanib. Bahorga yetishdik, ming shukr. Bahorga yetishdik, ming shukr. Ana endi so'z navbatini Xumora xon marhamat sizga taqdim etamiz. Yana bir yosh shoiramiz. Barchani ko'rib turganimdan xursandman. Avvalambor Navruz bayrami barchamizga muborak bo'lsin. Aynan hozirga kirib kelayotgan Navruz bayrami yurtimizga shodlik, xurramlik, qutbaraka olib kelsin deb qolaman. Hozir Ekologiya partiyasidan kelgan akalarimiz gapirib o'tdilar. Har xil, turli xil mavzularda tadbirlar bo'lib o'tadi. Aynan bu partiyani juda ham hurmat qilgan tarzda men ham ekologiyaga munosabatimni bildirgan holda qatnashaman ko'p tadbirlarda. Aynan o'sha bahorning kirib kelishida tabiatning o'zgarishi bo'ladi, ya'ni qish bilan bahorning almashinuvi. Mana shu paytda insonning qalbida jo'sh uradigan tuyg'ular albatta o'sha mehnatga ham ko'chadi. Aynan 16, 17, 18 mart kunlarida bo'lib o'tgan hasharda men ham qatnashdim va hozir sizlarga bahor haqida yozilgan bir chiroyli she'rimni o'qib bermoqchiman. Marhamat, eshitamiz. Erkalatib uyg'otar shamol, sochlarimni silaydi quyosh. Bog'da yursam yaproq ko'zi yosh. Yig'lagandir tunda ehtimol. Asta bog'ni kessam tong chog'i. Ona zamin mehri bilinar. Bilinadi yurak titrog'i. Tabiatning sehri bilinar. Ushlolmasdan gul yaprog'ini. Shabnamlardan uzmasman ko'zim. Yoshligimning guldek chog'ini. Shabnamlarga o'xshatdim o'zim. Barakalla, ajoyib satrlar. Rahmat aytamiz. Ana endi auditoriya mehmonlari ham bugungi mavzu borasida o'zlarining fikrlarini e'lon qilish uchun bugun ko'rsatuvimizga tashrif buyurishgan. Kimda qanday fikrlar bor? Aynan fidoilar folklor ansambli qatnashchilari studiyamizda, marhamat. Xush ko'rdik. Shoxsan opa. Bitta narsa aytmoqchiman. Biz bir zamonda Mukarrama Turg'unboyeva nomli bahor ansamblida ishlaganimizda o'shanda ko'p davlatlarga bordik. Yaqinda men o'zim Indoneziyaga davlatga bordim. Jakarta degan davlatga. Bilasizmi, biz endi hamma narsani so'rab, u yerda o'zimiz o'zbek yigitlarimiz o'qir ekan universitetda. I bizlarga 5 ta bolani biriktirib qo'yishdi. Tarjimon sifatida. Keyin men shunaqa so'radim. Nega bu shahar shunaqangi kum-kuk. Bironta bargi nima changi yo'qda. Bular bunaqa ertalab vaqtli turar ekan. Bomdodda bular albatta hamma o'shini yonlarida o'sha barglarni yuvar ekan. Barglarni yuvib, keyin bular boshqa ishlar qilar ekanlar. O'sha hayron qolganmanda daraxt baland daraxtda atela bularni o'zini bir maxsus nimalari bor ekan, temir nimalari o'sha yerga chiqib, o'zlarining bir bunaqa fontanga o'xshagan narsalarni tepasidan, daraxt tepasidan pastgacha barglarni yuvar ekan. O'shaning uchun u yerda kasallik kam ekanda. Mikroiqlim tozalanadi. Mikroiqlim juda ham nafas olsangiz xuddi bir qanaqadir to'yinib nafas olasiz. To'ymaysizda. I men misol uchun ko'p endi biz endi bir zamonda nima qildik, boshqa mana nafaslarimiz sal nima qiladi. O'sha yerda 14 kun turgan bo'lsam, bir marta ham yo'talmadim ham, kasal ham bo'lmadim, boshqa demoqchiman. Ko'p narsa ob-havoga bog'liq. Ob-havoga ham nima ekanda, juda ham bir katta ta'sir bor ekan. Nima demoqchimanki, keyin savol berdim. Qachon bu narsalarni bular shunaqa narsalarni o'rgatishyapti, boshqa keyin bizni bog'chaga olib borishdi, bog'chada o'sha yerda o'zida o'tirishib, o'zlariga bunday kichkina bir idishlarda bunday qilib barglarni qanaqa qilib yuvishini o'rgatishar ekan. Bog'chada bargni orqa tomonini yuvish kerak ekan birinchidan, keyin old tomonini. I keyin mana novdasi bor-ku, o'sha novdasini
alohida nimasi bor ekan, nima idishida suvi o'shani ham shunaqa yuvar ekan. Mana shu o'z ko'zim bilan ko'rganman, juda bir ajoyib narsani. Men demoqchimanki, qani sekin-sekin bizga ham bir nima qilsak, bir innovatsion, mana akam aytganlardek, innovatsion bir nimalarni programmaga kiritsak, shu bolalarimizga shu narsalarni o'rgatsak mana shu chiqindilarni ham tashlashmaydi, boshqa qilishmaydi. Davlat nimamiz, shahrimiz yoki boshqa viloyatlar ham toza bo'ladi, deyman. Ajoyib takliflar bo'ldi meni nazarimda. Ekologik partiyadagilar ham bu taklifni albatta inobatga olishadi. Ayni lahzalarda uzr so'raymiz. Bizda shu fursatlarda reklama vaqti, undan so'ng esa yana qaytamiz. Assalomu alaykum. Balandroq Ben şu Rahim Fazlı'dan Yangi Hayat Tumanı'nda Merhamet Mahallesi'nden geldim. Bugün bana şu 16. 17. Mart günleri bana umum halk haşarı da bizi mahallemizden faal katlaştık. Yaşı yukarı hemen çıkıştık o şeye. Kubrak ne için yaşta ki insanlar faal rak buluştu? Şu mektep okuçuları hem çıkıştı de. Mektep okuçuları hem çıkıştı. 70 yaş geçecek hemen faal buluştu. Hemen faal katlaştı. Dördem gelip köşette uşağı harmeyle deşken ozu bile bir kuş bakış kıldı. Köşette köşetleyken bir atrap tazalanıp çırayla buldu hem ya. Ve yine bir uzu uzun bir savaltı kuladı. Babur Hoca aslında olgende Navroz Arafası da her yılı ananavi tarzda umum halk haşarları buladı ve her yılı köşetler ekiladı. Doğru mu? Bana şu her yılı ekiliyotken köşetler uşağı intensif tarzda parvarışlanadı mı? Şimdi ekiliyen köşet parvarışlanadı. Yani kokarganı kokaradı. Mesela kokarganı, yani kurpaganı optaşımız yani keyingilgi başkasını ekemedi. Demek ki kokarıp gitmegenini? Optaşımız yani kurganını kaldırmayayım bize. Optaşımız dedi, başkasını ekemedi alıp gelip. Rahmat kettikten fikirler için. Merhamet, yani yaşlarımızdan kimde fikir var? Faziyet mi merhamet? Assalamu alaikum, hürmetli teletabaşamiller. Başörde oturgen barca katnaşçılar. Mana yaqinda kirib kelayotgan Navroz ayon bayramlari bilan hammalaringizni qutlayman, tabriklayman. Men asli Samarqandning dehqon oilasida katta bo'lganman. Men juda ham dehqonchilikka, ko'chat ekishlarga juda qiziqaman. Men hozir Chilonzor katta 3-chi mahallada turaman. Men Sayyora mahallamiz raisidan ham necha martalab o'zim ko'chatlar olib domning oldiga ekkanman. Gul ekishlarga qiziqaman, juda ham qiziqaman o'zim dehqonchiliklarga. Domimni oldida shunaqa gullar yash chiroyli ko'kar yotadi. O'rik, olma, gulos nima ko'chatlarni olib ekkanman. Mana necha marta hashar bo'lsa ham hasharlarda qatnashaman yaxshi, faol qatnashaman. Chunki mahallamiz juda ham ittifoq. Buni ittifoqligida ana birinchi o'rinda raisimiz. Hamma tomonlama kimga bo'lsa qo'ldan kelgancha yordam qiladi. Kelinglar dedi, aytgan gapini ikki qilmay boramiz o'zimiz. Mahallamiz ittifoq, juda ham bir-biriga ittifoq. Rahmat katta. Mag'rurlanaman shu mahallada turganimdan. Rahmat, rahmat kattakon. Azizlar, bugun Navroz arafasida o'ziga xos ko'rsatuv qilishga harakat qildik. Umid qilamizki, barchaga manfaatli bo'ldi. To'g'rimi, Bobirxo'ja? Juda ham to'g'ri aytdingiz. Navroz yasharish va yangilanish ayyomi. Yaqinlashib kelayotgan bayram barcha yurtdoshlarimizga muborak bo'lsin deymiz. Ozodalikda gap-ku, shunday ekan, mana shunday go'zal hasharlarimiz davomli bo'lsin. Kirib kelayotgan Navroz ayyomlari bilan qutlaymiz. Sog'lik. Biz esa keyingi diydor qadar xayrlashamiz. Hammaga rahmat. Hammaga rahmat. Salomat bo'linglar. Rahmat.